Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Qulupnay ixlosmandlari, mana ekkanimizga 18 kun bo'ldi, lekin u yerda qo'ymay olib ketishyapti ekan. Begal akam, o'zimizni ham qishloq. Aka, yoqdimi qulupnay ko'chatlar sizga? Mana qulupnay ko'chatlarimiz hali eski barglarini remont ham qilmaganmiz. Yo'q, ko'raman, ekib yurganman deb olib ketyaptilar mana. Birtasini olib, tomirini ko'ramiz birgalikda. Chirog'ida ekan. Qirg'oqroqdan olaylik. Qani, bismillah. Qatoridan nechtadan ketayotgan hisoblaylikchi, hisobini chiqaramiz. Ha, mana tomirlari yo'qda aka sizga holati. Mana qulupnay ko'chatlarimiz birinchi sotuvi ketdi, xudo xohlasa mana. Mana bundan baraka toping, Begal aka. Yashayverlar, dehqonchiliklar. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bu navimiz Alba navi. Alba eng serhosil navi. Bizni kuzatishda davom eting.